Natija nima bo'lyapti, natija? Hozir ochaman, tog'a. Azam tog'a, O mana bitta aytamanda xudo berdi. Ilonbosh. Ilonbosh. 2 kilo bor a? Ha, bor. Kilo kamida. Mana shunaqa. Doktor, operatsiya qiling. Rosa ekan, значит, ilonbosh bola. Men ishonmadim. Kechqurungilar ilon boshi deykanda jalab topirotgan. Ha, to'lni ilonboshi deydi. Men aytdim-ku senlarga, ilonbosh tepadan oladi. Do'nka olmaydi dedim-ku. Azam tog'am ertamanni soldi. Bormi? Bilmoq. Jag'ini oching aka. To'xtang. O'chirmayapti-da. Bilmoqqa-da xo'pti. Mana. Hop. Toshingizni maydalayapti. Va. Toshni nima qiladi? Mana yana bittasi. Ha, bu yerga ikkita qistirganman. Uch yutvardi tog'a. Yo'q. O, tilni tagida turmayaptimi? O'n olmasmi? O'n olmasmi? Yo'q. Ashimasmi? Yo'q. O'ni. Ha. Rezinkasi bilan. Mana. Mana. Yutvaribdi jala. Xo'p, rosa o'ppaning. Ha, bo'pti. Pishganda chiqadi. Ashima u rezinkasi ham bor, to'rimizi, ashimasmi? Yutvardi tog'a bu so'lagi. Leska turibdi lekin ma'lum. Ashida. Ha, leska turibdi omali. Odiliymi tilini bosib turan leskani shunday tortdi. Tort u leskani. Qo'ling sig'maydi-yu. 11da olib kel. Yo, sig'mayapti. 11da.